Rahmat. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum sevimli telekanalının sevimli muhlisleri. Biz her galgidek özümüz sadık qolgan holda ayrim jamoalarni taklif qilib, ular bilan birga-birga eslashda davom etamiz. Bugungi mehmonlarimiz, bugungi jamoamiz, bugungi bu biz qanday nomlashni o'yladik-da, xonandalar jamoasi dedik. O'zi bu xonandalarni bir joyga yig'ishi o'zi ham bo'lmaydi, bilasiz. Lekin vaqtlarini ayamay kelganlar uchun ularga albatta rahmat aytamiz va biz ko'rsatuvni boshlaymiz. Abdulla sizga murojaat qilmoqchimanki, mana siz juda xotirjam ijod qilasiz. Bir narsani aytib qo'yishim kerak, men sizni ashaddiy muxlisizman. Qarsay kerak shu yerda. Rahmat. Qachondan bir desiz, hali esizda bo'lsa, yangi yilga atalgan bir ko'rsatuvda samolyotdan sakragansiz. O'sha sakragan paytingizda men sizga muxlis bo'lib qolganman. Shuning uchun, ha, 1980-yil esingizda bo'lsa, Toshkentda juda katta yer qimillash bo'lgan. Aynan shu yer qimillash paytida Svirlov degan konsert zali bo'lardi, juda eski. Konsert avjiga chiqqan paytda birdan boshlanib qoldi. Endi bino eski bo'lgani uchun borib kelyapti mashinasiga. Tepadan bir narsalar tushib ketyapti, qiychuv to'polon. Endi men u paytda yosh bolaman, shogird. Sahnaning orqasida hali doira qizdiraman, dog'suv tutaman ustoziga, shu dastyorchilik bilan ovoraman. Hali joyda men nima qilishimni bilmay, yo'q qochaymi, yo'q qolaymi deb sarosimadaman. Shu paytda ustoz bir sekundga ham ashulani to'xtatmadilar. Bir sekundga ham. Shu davom etgancha, davom etdi, yer qimirlab yotibdi bu yoqda. Bu yoqda qichuv to'polon bo'yib yotibdi, lekin ashula to'xtagan yo'q. Hali xotirjamlikni aytaman deyapman. O'rni olsa arziydigan narsalar ko'paydi. O'zi bir yumurdan boshlaylik eslash. Komaldan kelganmi esladingiz? Komaldan kelgan bir aziz qattiq degan laqablari bor edi. Tosh degan. G'ulom aka Yoqubov mehmonga chaqiribdilar-da. Endi ataylab bu yoqqa joy qilib qo'yganlar, yana bir alohida joy qilib chaqilmaydigan bodomlarni olib kelib, ataylab terib-terib qo'yibdilar, qarab turibdilar. Endi komaldan kelganini olib, bittasini qo'yib, yana bittasini olib yana qo'yib olib tushunib qolganda g'ulom aka kirib kelsa, g'ulomjon, bodomni mana olganmisan dedi. Mana bular haqqi jamoa. Marhamat. Qani Mavludadan bir eshitaylik, qani nimalar bo'lyapti o'zi? Endi yuribmiz. Inspaytda bitta voqea bo'lganki, u abituriyentlik paytimda. Xotirani qarang. Ha, abituriyentlik paytda men ko'p shohroq edim. Fayada endi qo'shiq aytib, Azerbayjoncha qo'shiqlar aytardim. Zaynab Xalarovani qo'shiqlarini yaxshi ko'rardim. Ahmad Zoir qo'shiqlarini aytardim. Ha, maqomlarda ham aytardim. Baqirib ashula aytib o'tirsam, bitta sochi jingalak bola keldi endi. Endi abituriyentman da, endi biz endi kiramiz u nimaga? Endi bizni ko'rsatuvda ko'p shosh haqida gapirilmaydi-ku, mayli. Unda sizni ham sochingiz jingalak edi desam. Sochlar jingalak keldi bola, kelib qarab turibdi menimda. Nima bu menga qarab turibdi deb o'tiribman, ashula parda cholib o'tirsam. Nima menga gap bor bu? Nima qarab turibsan deb endi. Sillab endi. Yaxshimisiz dedi. Yaxshiman desam. İsmiyiz Mavcuda Hanım'dı dedi. Beni Mavcuda deyişerdi. Mavcuda. İsmim Mavcuda Hanım'ı dedi. Ben de yapın bu arada size dedi.
gapiraver dedim. O'tirgan shepga o'xshab o'zimcha. Ana qaydim edim, to'polonchi edim, ana Farhod aka biladi. Men sizni shu Ozarbayjoncha qo'shiqlarni yaxshi aytadi deb eshitdim. Shunga siz yoningizga kelgandim. Ha, nima edi desam, yana yaqinroq keldi, yaqinroq ketibdi. Biz bilan to'yga chiqasizmi deb qoldi. Men u paytda endi to'yni otarchi deyshardi, endi mumkin emas bizga. Hali sen meni otarchi deb o'ylayapsan. Shuni sochini ushladim. Chiqmayapti soch, qocholmayapti hali. Sen hali ko'rsataman, men hech qachon to'yga chiqmayman deb ushlab turibman-da. Bo'ldi, bo'ldi, kechirasiz, kel qo'yib yubormayapman. Bitta qo'yib yubordim, mashincha soch qo'limda qoldi. U bola Mirza edi. Mirza? O'zimiz Mirza. Aytdi, masjidda yo'q Mirza deya. Yo'q, yerda yo'q. Yo'da bordi, yerda yo'q. Yaşıllı. Xorazmchasidan ham bo'lsinmi? Ha. Kechar xudo rahmatli yaqinda shu oramizdan shu bizni tark etgan ustozimiz Rahmatjon Qurbonovni do'stlari eslashib o'tirdi-da. Hali bir svejiy bo'lgan voqealarni hali o'rtoqlar aytib berishdi. Ha. Shuni bittasini aytib bering, o'zim ham mazza qildim. Rahmatjon ustozimizni bir juda qalin o'rtog'i, Toshkentlik ustoz nimasi o'rtog'i bor ekan. Endi ular juda hali o'rtoq bo'lgandan keyin orada masofa qilmay hazillashadi bir-birisiga. Ustozni oxirgi mana shu menga bir baq degan qo'shig'ini hali milliy chopollarni kiyib darvozaga ustoz tura olmasdi deb narsaga suyanib turmasa endi biri ushab yurardi ustozni oxirgi paytlari. Endi shu syomkada darvozaga suyanib turib Xiva darvozasiga suyanib turib aytganda hali baqni. Shunda hali uzun chopon cho'g'irmalarda aytgan. Hali klipni ko'ribdi-da hali o'rtog'i endi hazillashaman telefon qilibdi. Rahmat debdi ana chopon o'zingnikimi debdi. Yo shuni berasan debdi. Yo menga o'zi debdi tiktirib berasan debdi. Yaxshi endi o'rtoq senga o'rgilsin shu chopon debdi-da. Bitta shunaqa bir chopon tiktirib endi Xorazmdagi ustoz. Shuna berib yubordi Toshkentga. Hali olib kiyibdi-da ko'ribdi qarasa cho'g'irmasi yo'q. Yana telefon qildi. Rahmat debdi. Haq buni xayr qilsang butun qilgin. Ha cho'g'irmas qana buni debdi. Keyin voy bu. Mayli hozir cho'g'irmasan ham berib yubormadi 2-3 kundan keyin cho'g'irmasan ham berib yubordi. Keyin yana telefon qilgandan keyin usta endi olibdi-da Nodir, ha o'sha darvozani ham berib yuboraymi? Bir qiziq voqea Hindistonda yuribmiz. Endi Hindistonga borsam meni Hindga o'xshatadi, Turkiyaga borsam Turkga o'xshatadi. Rahmatli Sanjar aka degan bir ustozimiz bo'lardilar. Durjban Arodov deyishlardilar. O'sha kishi, "Ha, mana seni yurtingga keldik. Endi bir osh qilib berasan" deb rosa nima qilardilar. Keyin bir konsertga ketyapmiz. Konsertdan oldin bir ozgina vaqtimiz bor. O'sha shopping deydi-ku, bozorlik qilishimiz kerak. Vaqt kelishdik, bitta joyga uchrashadigan bo'ldik. Keyin avtobusda oldiga uchrashadigan bo'ldik. Endi men vaqtdan oldin borib turibman. Qarayapman, hech kim ko'rinmayapti-da, avtobus ham yo'q. Endi rosa o'sha yerda vaqt ular meni diqqat bo'lib avtobusda boshqa joyga kutgan, men boshqa joyga borib kutib o'tirganman-da. O'zbekchilik. O'zbekchilik. Keyin bordim, oqtarib topib bordim xullas. Topib borsam hammasi o'sha konsertga kechikyapmiz, hamma o'zi kayfiyati tushgan. Qayerda yuribsan deyapti-da. Men aytdim bir og'aynim chiqib qoldi. Osh damlab berdi, osh yeb kelyapman dedim. O'sha yerda hammani kayfiyati yaxshi bo'lib, o'sha yerga keyin konsertga borganmiz. O'zlarining gapini o'zlari qaytarishdi-da qarindoshlarim. Hozir men aytadigan qiziq voqea mana o'sha hamma bilan, hamma ijodkor bilan sodir bo'lgan. Chunki har bir ijodkorni nomini e'lon qilayotgan paytda yo ismini, yo familiyasini, yo guruh nomini albatta adashtiradi. Eng qiziq bunaqa voqea ikkita bo'lgan hayotimiz davomida. Ustoz To'lqin Tojiyev o'rta o'rayotgan ekanlar endi bizga keldik. U kishi agar yoqtirmasalar juda bir boshqacha navbat berar ekanlar. Shunday chiqdik endi. Shunday qaradilar administrator borgan Eldido shunaqa guruh shunaqa berar ekansiz. Ha, shuna keldi. Azizlar, qandaydir bir guruh kelgan Eldorado guruhi dedilar.
Eldorado. Eldorado deb lekin chiqdik. Endi men chiqib, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana shunaqa unutilmas onlar muborak bo'lsin. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun deb shunday aytib ketdi. O'shandan keyin ham qo'shiqda aytib bo'lganimizdan keyin ham chiqdilar shunday qo'ymadilar-da. Eldorado guruhi xonanda degan gapirmasa-da, hattoki Tavakkal Qodirovlar ham gapirmagan, qo'shiq aytgan deyladi. Shunaqa, yaxshi ko'rsalar, yaxshi u yog'ini ham qo'yib yuboradilar. Masalan, Mavlon ham bordi, murojaatga navbatni Teshabayevaga berdi-da, kim bo'lsa, aeroportda tepasi edi. Mana, Munojatxon qo'shiq aytsa, samolyotlar ham uchmay turadi deb. Ha, degan gapdi. Yaqtirgan. Manda ham bitta voqea esimga tushib ketdi, xolos. Tushsin-da tezroq. Bir kuni bir akamiz bilan Samarqandga boradigan bo'lib qoldik ziyoratga. Taksi zakaz qildi, o'sha taksist shofir bor endi olib ketdi. Borganimizcha tanimadi meni ani shofir. Xafa bo'lib ketdim men. Bordik, ziyoratga kirdik, ziyoratga kirib chiqayotgan paytimiz qizlar kelib, "Ey, dastxat bering, dastxat bering." Hammasiga dastxat berdim. Shunda mashinaga o'tirsam, haligi shofir menga qarab, "Men sizni tanigandim" dedi. Tanimadingiz-ku, keyinimcha indamay keldi desam, "Yo'q, men sizni muxlisizman" dedi. "Mani xotinim ham sizni muxlisiz, bolalarim ham muxlisiz, sizni rosa yaxshi ko'ramiz. Gap yo'q sizga, yodgor Sadiyev" deb qoldi. Ustozlar davrida bo'lgan bu ham, Xorazmda bitta rayonda haykalning ochilishi bo'lganda endi u paytlar bo'lgan. O'shanga debdi filarmoniyadan bir jamoa kelsin. Haykal ochilishidan oldin o'sha paytda endi rais kelib, nima o'sha tuman hokimi kelib ochib berish kerak. Keyin bular boribdi-da, sal vaqtliroq boribdi. Keyin hali endi haykalni tuzatib oxirgi kraskalarni urib, oq bilan bosirib arapasi ekan. Haligi Kuban degan avtobus bo'lardi, o'sha Kuban. Kubanda borishdi bular to'la bo'libdi. Keyin o'sha haykalni oldiga shunday mashinani qo'yib, "Boringdi, bir so'rab chiq, soat nechida boshlanadi" degan bular vaqtliroq boribdi. Ko'rib chiq, biz o'tirmaylik bu da deb. Ichkariga kirsa, "Hali soat 6 da-yu, sizlarga kim 2 da deb aytdi? Hop, shiponga bar dam olib turinglar" debdi-da endi avtobus ham yangi ekan. Shu qayrilaman deb hali o'rtada turgan haykalni, hozir 6 da ochilishi bo'lgan haykalni shunday urtdi-da, kallasini uchirtdi-da. Qayrilaman deb. Keyin tushib, "Rais, nima qilding endi, men qachon unga ulguraman endi buni tuzatishga" deb haligi nimaga hapsala qilib tursa, avtobus tushamishdan, "Shu o'rtada ham haykal quradimi" demish. Hammasi o'zini haqiqati bordi. Teatrga bir ish bilan boruvdik, kimidir qidirib bordikmi bilmadim, juda ham yoz issiq payt. Boshimda katta shlyapa kiyib olgandim, men soyabon. Shlyapa kiyish yaxshi ko'raman, o'zi shlyapada borganman, ko'ynagim kaltaroq edi. Haligi xizmatchilar kiradigan tomondan kirib keldik. Kirsak Farhod aka yurgan ekanlar, pardon, kulis orqasida repetitsiya ham nimadir qilayotgan ekansizlar shekilli. Farhod aka to'g'risi rosa qiziqchi odam deb yaxshi ko'rardim-da, rosa yaxshi ko'rardim-da. "Voy" dedim-da, "Assalomu alaykum Farhod aka" desam, "Ustoz" dedim shekilli. "Assalomu alaykum ustoz" desam, "Va alaykum assalom" qorong'i o'zi g'ira-shira. Shuni ko'rib qoldilar-da mani. Bundoq qarab turib, "Ha, sinim bosh panoyi pas xudoyi ekan-da." Esimga tushdi. Zahar deganman-ki. Esimga tushdi. Shundan birin kiyinishga juda ham ehtiyot bo'laman. Bu tarbiyaviy achchiqini hazil bo'lgan. Foydali dedi. Ha, ma'qul. Katta odam katta narsalarni tez ko'radi-da. To'g'risi. Sen o'zi odamni tanga topganini ko'rganmisan? Bir 20 yil oldinlar bilasizlar, hammalaringiz hamma narsa jonli bo'lardi. Bir kunda 2-3 talab to'yiga borilardi, charchardik. Bir kuni ertalab uxlayotsam bir muxlis kelib, to'yayotganini kelishganda otam rahmatli chiqibdilar darvozadan. Chiqsalar bizga Akmal akam kerak edilar. "Ha, xo'p, hozir uyg'otaman, uxlayotuvdi" dedi. Kirdilar, uyga kirganlar meni uyg'otyaptilar. Men aytdim, "Juda vaqtli kelibdi, kim ekan u, bilasizlarda charchaganman. Yo'q deyvorsangiz bo'lardi-ku, hozir o'zi sezon bo'lsa, har kuni to'y bo'lsa" desam, "Endi kelgan odamni men qanday qaytaraman? Chiq o'zing" deb javob qildilar. Chiqsam, darvozani shunday ochsam, bir yosh bolacha turibdi. Yonida velosipedi ham bor. Keyin aqa, bu yoqqa qaradimda, "Kim uka" dedim.
Ben sizge geldim dedi. Ha, ne mi yaptısam? İrteden ki tuy var dedi. Ben dedim, senden başka katta adam yok mu dedi, tuy ayıp ki gelene desem. Dedem, pulli inerselerini gebleşken git gelene dedi. Bana deyiz. Farkı deki. Siz tekin de. Uzur, Farkı deki Ali Canlı, Can Sakdı Kup gebul yaptı. Bir narsa isim geçti. Endi ismlarini aytmayman. Hayotla ustoz, vodiylik bir ustoz san'atkorimiz, juda ham o'zlari kamtar odam, kam gapgina, juda ham obro'li. Sanatoriyada dam olib turgan ekanlar. O'sha sanatoriyga konsert borib qopti. Keyin endi tabiiyki, dam oluvchilar palonchi ustoz aka siz ham chiqib aytib bering, bir jup aytib bering, qo'yishmabdi. Chiqsa endi muzikantlari yo'q, boshqa telefondan boshqa variant yo'q ekan. Telefon ham qo'yib beraveramiz debdi o'sha yerdagi apparatchilar. Hech qachon aytib ko'rmaganman, men doim jonli aytdi. Ey, yaxshi bo'ladi, qo'yib beramiz, shuni ushlab turasiz bo'ldi. Xo'p, deb telefondan qo'shiqlari ketibdi. Ha, deb endi qaltirab-qaltirab avjiga kelmoqchi bo'lib turgan ekanlar. Shart muzika to'xtab, 11 soat 30 minut adirmiş telefon. Birinchi ham oxiri ham bo'ldi. Bechara. Menga yana bitta voqea Niudashni bo'pti birinchi. Esimga tushib qoldi. Endi men Rusiyani Hozir ham endi gapiraman-u. Ha, tez. Tez, murojaat. Denis yangi kelgan paytlarda yo'q, bir 10 yilcha bo'lib qoldi unga. Bu ham rahmat degan bor edi. Keyin mashinaga chiqib faqatdir ketibyapti endi. Bu haydab ketyapti mashinani. Men o'zbekcha gapiraman. Birodar ruscha yarmini o'zbekcha kelgan. Esimga tushib qoldi yarmi ekanda. Ey dedim mana Qamoqxonadan keyin burilasan, qamoqxonadan keyin chapga burilasan dedim. Desam, "Cho' yerda qo'ydi" dedi. "Voy, qamoqxonani bilmaysanmi?" dedim. Desam, "Esimga kelmayapti" dedi. "Ne znayu" dedi. "Va, dedim, bu nima edi?" dedim. Desam, "Kelayotganmi?" dedi. "Kelayotgan emas, boshqa narsa" dedim. "Singlim ham bor, nariga mohigul." U desam, "Bilmayman" dediki. O'ylanib, "Nima desam, bu hozir kelib qolyapti endi, burilish kerak" dedim. Desam, "Denis" dedim. "Ha" dedi. "Ti" dedim. Один человек дедим. Зарежешь дедим. Да, доды. Потом умрёт дедим. Десам, да, доды. А потом куда пойдёшь дедим? Турма, доды. Уяда бур дедим. Яхшы. Мантык, мантык. Жизахта Навруз байрамы. Навруз деген кошугум барлыгы сабап программада мен биринчи орунда турупман да. Навруз кошугу менен башланыптым. Programmada keyin Nilufar Rahmatova, undan keyin Dilshod Rahmonov, xullas keyin yana artistlar. Dilshod Rahmonovni o'sha yerda Jizzaxda to'yi bor ekan, kech qolayotgan ekan. Har doimgi ahvol bu. Keyin men dedi, birinchi chiqishim kerak dedi. Keyin hali buni endi zukrisorlar bilan kelishgan holda qilish kerak-ku. U bir amalladi shu haligi ratsiyasi borlar bilan gaplashdi boshqa qildi amallar Dilshod Rahmonov programmada birinchi ketdi. Keyin bu yerda endi Nilufar Rahmatova sal bezovta bo'lib qoldilar-da. Nimaga endi men Dilshod mana oldin chiqib ketadi. Endi men keyin Shuhratdan ham keyin ham chiqamanmi deb qoldi. Men aytdim Nilufar xon Ben kızlarga doim birinchi u yo'l berib, bemalol chiqib o'ring desam. Nilufar sahnaga yetishi bilan meni paragram olib ketib qoldi. Gaplashilmagan-ku. Vaziyatdan qanday qilib chiqish kerak-da, iloji yo'q-da. Nilufar sahnaga yetib borgan. Men hali kulisa orqasidaman. Shu bir qadam nimaga publikani orasiga shuna kirdim-u o'tirg'ichlarning orasiga qatori chek kirib ketdimda Navruzni boshlab ketdim. Ha, bu yerdan. Qarqidagi 2005-yilda jiyanimizni uylantiradigan bo'ldik. Endi san'atchilarga sal aloqamiz bo'lgani uchun bizga musiqa qismi yuklatildi. Kechqurunga keladigan san'atkorlar boshqa-boshqada. Xullas kechqurun to'y juda cho'zildi. U paytlarda ancha 12-1 gacha cho'zilardi to'y. Endi eng qizig'i ertalabki Kelin salomga ham bir singlimizdan aytish bizga yuklangan edi. Xullas bir kun oldin bir singlimizdan iltimos qildim shu salom aytib. U paytlarda kamroq bo'lar ekan shekilli salom aytadiganlar. Ha. Keyin bir singlimizning telefonlarini berishdi. Singlimiz mana bu Xadradagi ijodkorlar uyida turar ekanlar. Topdik, telefonda gaplashdim. Singlim dedim, ertalab men sizni borib olib kelaman, palon soatda.
sal kechiroq bo'lsa ham bo'ladi, shoshib o'tirmang dedim. Xullas ertalab turib, o'shini olib keladigan bo'ldim. Ertalab telefonni jiringlashmani uyg'otdi. Telefonni ko'tarsam, kenaymiz telefon qilyaptilar, bu salomchi keladimi yo'qmi dedilar. Birdan miyamga haligi chaqmoq urganday bo'ldi-da, hozir dedim-da telefon qildim hali singlimizga. Endi o'rtadan bir yarim soat 40 minut vaqt o'tib ketgan endi boradigan paytimdan. Shuna telefon qilib, singlim yaxshimisiz, men nodirman deyishim bilan u yoqdan haqorat boshlandi. Shunday haqorat qilyaptilarki, endi zamonaviysi ham bor uning ichida. Milliysi ham bor uning ichida. Ananaviylari ham bor uning ichida. Butun dunyoni haqorat qilmay kelyapti endi. Endi gapirishga ulgurmayman, gapirtirgan qo'ymayapti. Singlim, sal kech qolim mana, hozir bora olib kelaman siz deyishga ulgurmayman, u yoqdan shunaqa gap kelyapti-da endi. Rosa haqorat qilib-qilib tap etib turib qo'yib qo'ydilar. Endi nima qilishni bilmayman endi. Salomga kelish kerak. Kallam endi shunaqa miyam ishlayaptiki, tavakkal qilib bir singlimizga telefon qildim. Aytdim, vaqtingiz bormi desam, bor ekan dedi. Qayerdasiz desam, shu yaqin atrofda turar ekanlar, kishi bilmagan ekanman. Tez yetib keling dedim. Bu bir 15-20 minut ichida yetib keldilar. Salomlar chiroyli o'tdi, zo'r bo'ldi. Uyalganimdan birovga ayta olmayman shu gapni. Hali haqoratlar ham endi mana 15 yildan beri ayta olmasdim, endi aytayapman. Kech qolish haqida gapiray. Hali telefondan chiqmasdan oldin hali to'y Toshkentga kelib gadashib ketlardi. Palonchisoda palon oyda, 2 oydan keyin, 1 oydan keyin kitobga yozib qo'yiladi, vaqt yozib qo'yiladi. Pulni olib qolasiz, bo'ldi, borishingiz kerak. To'yimni Dinoda edi. Dinoda to'y o'tkazib, kechasi keyin ertalab turdikda, Odiljonning uyiga borib, abetda osh yedik. Yaxshilab dam oldik. Keyingi to'yimiz 3 soatlik joy Qashqadaryoda. Sekin ikkita mashinaga o'tirdikda bemalol kelyapmiz. Ana Mahmud aka ham aytayaptiki, sekin-sekin haydavering hali. Bemalol boramiz. Qo'qati yedik, yana borib ulguramiz deb. Keyin Mahmud aka ham odati bor, yo'lga chiqqanda qo'shiq aytishni boshlaydi. Sekin kitobni oladi, so'z tugab qolganda kitobni o'qib ketaveradi. Shunday ketib kutmaydi, kitobimni oldida. Mana kechadan oldin kuni Samarqandda edik, yaxshi o'tdi, puli shuncha, unda bo'ldim, unda qo'shiq ketyapti. Kecha Dinovda bo'ldik, zakonni bo'ldi, hammasi joyida, xursandchilik. Bugun osh yedik. Xo'p, bugun to'yimiz qamashida, soat 11 da boshlanadi, deb qo'shiq aytyapti. Biz osh yeb, uchta chiqqanmiz. Kechirdingiz to'yga. Shunda bir pauzaga to'xtadik. Hammaga birdan tegdi. Shunday to'xtadik, ruldaman. Hali bular unda hali yosh, rulda faqat men bo'laman, nargi moshinada arkadik. Birdan 1000 ga qo'ydik. 150 ga bosayapmiz, yo'l kamaymaydi de endi qarang. Soat 6 larga yetib bordik. To'y 11 da boshlanib ketish kerak edi. Qishloqda boshidan ma'lum bo'ldi o'zi nima ahvolligi. Xushyor odam yo'q-da. Endi to'yda yas alamdan faqat aroq qo'yganmi deyapmiz-da. Endi bormasak bo'lmaydi, pulni olib qo'yganmiz. To'yxonaga sekin kirib bordik. Toshkentda bir doim uydan chiqsam bir yigit, baland bo'yli gavdali yigit ko'rishib ketardi. Assalomu alaykum deb. Keyin bir marta so'raganman, kimsiz desam, "Men Axronada ishlayman, ichki ishlarda, Omondam ishlar ekan." Ya, xo'p, shu yigit o'sha qishoqdan ekan-da. Shunda to'xonaga kirsa, o'sha bola turibdi-da. Aytdim, "Xudoga shukr, tanish bor ekan" dedi. Tushunglar dedik. Haligi bola himoya qildi-da. "Aka dedi, nima qilasiz?" "Aytamiz" dedik. Apparat ham turgan ekan, aytishni boshlab yubordik. Endi bironta o'yin yo'q, boshqa yo'q, to'yda egasi ham yo'q. Sizlarga qarash ham yo'q ularga. Qarash yo'q endi. Ana u bola himoya qilib turibdi. Odamlar hali zombilar bo'ladi-ku hali. Kinolarda zombilar. Nima yerdan chiqib keladiganlar. Shunda bizga qarab kelaveradi-da masalan. Maqsad endi urushmi, boshqami? Ishqi bunday rangga qarab bilasiz. Indamay chalayapmiz. Mahmud aka aytayapti yerga qarab. Haligi bola himoya qilyapti. Haligi bola himoya qilyapti hali polvon. Unisi kelib turib hali polvonni uradi, jim surib qo'yadi. Bunisi kelib uradi. Kichkinasi ham kelib uryapti uni, kattasi ham uryapti-da endi. Bizga o'tkazmayapti. Shu bir soatcha aytganimizdan keyin Ilhom aka dedik, "Bo'ldi" dedi. To'ydagasini ham ko'rmadik. Shunda bizni o'rab turib himoya qilib hali 2 ta 3 ta bola mashinaga chiqardi. Oxiri men o'tirdim, "Aka, haydang" dedi. "Endi haydayapman ana bola, endi meni navbatim" deganini eshitdim. Hali polvon bolani shunday burib qarasak, endi urushdi, bu boshlandi. Endi boy maslahatlar. Shuna jo'natib. Shu kech qolish bizga dars bo'ldi. Shundan beri kech qolishimiz yo'q. Yoqubjon degan boshlovchi bola bor, ukamiz. Har doim shu to'ylarda jiddiy yoboradi to'ylarni. Keyin bir kun kuzatib turdimda, qarasam juda ham jiddiy boshlovchilik qilib. Men aytdim, "Yoqubjon" dedim, "Sal odamlar zerikib qolmayaptimi? Sal yo'nalishni o'zgartiraylik" dedim. "Nima yo'nalish aka?" dedi.
sal bir odamlar bilan ishlab, bir savol javob qilib, o'zgina askarlarni aralashtirib, boshlovchilik qilsang qalay bo'lar ekan. Aka, meni stilim emasda dedim. Aytdim, "Yo, stil to'xtatib turdi, keyin bir shunaqa bir yo'nalishda qilib ko'r. Nima yo'nalish qilay?" dedi. Men aytdim, "Endi bir oddiy gap bor, lekin oddiy-ku, shu odamlar bilan ishlashga yaxshi. Nima gap?" dedi. "Shu 2 yoshga kelin bilan kuyovga qo'chqorday o'g'illar nasib qilsin." deganlar bo'lsa, agar bir qarsak chalib qo'yiladi, hamma qarsak chaladi. Lekin men bu 2 yoshga qo'chqorday o'g'illar nasib qilishini xohlamayman deganda kutib turgan. Ki hamma o'ylaydi-ku, tentak bo'lib qoldim, nima edi? Lekin men bu 2 yoshga arslondagi yigitlar nasib qilishini xohlayman deganlar bo'lsa, qarsaklar chalsin desa, yana bir qarsak chaladi. Desam, "Bo'ldi aka, ertaga bitta viloyatda to'yim bor, o'sha urib ko'raman shu repertuarni." "Ha, bo'ldi," dedim. Ertasi kuni g'edita bir 10 takami 9 da telefon qilyapti. "Sharof aka, ha," desam, "ye, men o'zim stilim yaxshi edi. Qayoqdan ham o'rgatdingiz menga? Nima bo'ldi, Yoqubjon, nima bo'ldi?" "E, dabdalasi chiqdi aka, nima bo'ldi?" desam, "Shunaqa," dedim, "2 yoshga shu qo'chqorda o'g'illar nasib qilishini men xohlamayman deb endi kutib o'tiruvdim, qolganini davom ettiraman desam, suyet ketib qoldi," deydi. To'y bo'lyapti viloyatda. Juda avjiga chiqdi, hamma o'ynab yotibdi, hamma raqsga tushgan. Bitta akamiz kelib, ozgina harorat bor akamizda kelib, pul qistiradi, ota-ona haqida qo'shiq aytdi deb ketdi. "Bo'ldi, bo'ldi," deymiz. Endi hamma o'ynab yotdi, shu qo'shiq ketyapti. Ketdilar. Yana bir 10 minutdan keyin qaytib keldilar, yana pul soldilar, ota-ona haqida qo'shiq aytdi dedi. "Xo'p, bo'ladi, xo'p, xo'p," yana tushirdi. Yana ketdilar, 3-chi marta keldilar, solib pul soldilar, "Noshab aytasanmi, yo'qmi?" dedi. "Endi aka, ko'rib turibsiz, hamma o'ynab turibdi, hozir oxirida aytib beramiz." "Yo'q, hozir aytasan," dedi. "Endi aytmasam bo'lmaydi shekil," deb to'xtatdi. "Uzr so'rayman," dedim o'ynayotganlardan. "Shu akamiz boyadan bir kelib iltimos qilyaptilar, shu ota-ona haqidagi qo'shiq biz aytib bermasa bo'lmaydi," dedim. Aka tushdilar, o'tirdilar, to'g'rimizga o'tirib oldilar, stul olib kelib. Men ota-ona haqidagi qo'shig'imni aytdim, aka xun-xun yig'layaptilar. Yig'ladilar, rosa endi bir dardlar to'lgan shekilli deb. Keyin qo'shiq tugadi, qo'shiq tugandagi yana mana oldim kelyapti aka, endi rahmat aytib quchoqlab bo'lsa kerak deb qarab turib, "Ana aka, talabingizga yunon qo'shiq aytdik," desa, "Shu pulimni qaytar," dedi. "E? Nimaga?" desam, "Sen nimaga birovni qo'shiq aytasan?" deydi. Odamlar ko'pda. Endi to'ylarda hamma biladi, raqsga tushadigan insonlar qaysidir qo'shiq yoqmasa, san'atkorga qarab naqa qiladi. "Bu bo'lmadi, keyingisini ayt," degandek. Endi armiyancha to'yda xizmatdamiz, endi qo'shiq aytamiz, endi to'yda egasi u. Shu to'yda boshidan bizga bunaqa qilaveradi, bunaqa qilaveradi. Men orqaga qarayman, "Bu bo'lmayapti, armiyancha so'rayapman." "Shu armiyancha aytamiz, armiyanchaga ham bunaqa qilaveradi, bunaqa qilaveradi." "Nimaga bu shunaqa odamni birorta qo'shiq yoqmaydi?" desam, keyin bitta birrov kelib qoldi. Shunday o'tirsak, unga ham shunaqa qilyapti. Keyin bilsak, u shunaqa o'ynar ekan. Farhod aka, yana buni esimga tushib qoldi. O'sha paytlarda Niyoz aka degan san'atkor akamiz bo'lardi, rahmatli. Shu nimaga biz ovoz berardik. Yulduz Usmonova o'rtog'im, men, Zulayho ham borgan. Endi bir kun biz Shohrog'u, Yulduz ham shunaqa edi. To'yga bizda gitaristimiz to'y bo'lish kerak. O'sha ansambldagi gitaristmi, sintezator choladigan bolalarmi, to'y bo'lish kerak. Bitta joyga to'planishimiz kerak edi. Hamma to'plandi, mashina, hamma narsa bor. Kelam bizga tutib qoldilar. De, doirachamiz bor edi. U doirachining ham qo'li bir shunaqa katta qo'li, bir bahaybat bola edi-da. Uni Yava mototsikli bor edi. O'ylanib turib, dedi, "Davay mototsiklda ketamiz," dedi. Dedi. Yulduz aytdimi? Ha, Yulduz. "Kelamiz, chiqib olamiz," dedi. "Mashinada nima qilamiz?" dedi. Dedi. "Bo'ldi. Biz dedi, siz mototsiklingizda ketamiz," dedi. Xursand bo'ldi haligi. "Chiqinglar, o'tiringlar," dedi. "Bizga nima kerak bor?" degan. "U qayerqadir borishimiz kerak." U chiqdi, kaskalarini kiyib olgan. Men chiqdim, orqamdan Yulduz chiqdi. Keta to'xtagani yo'q kaska kiygan, shunaqa qilib ketyapti. Ko'ynaklarimiz bilan qop qoramiz, turpoq hamma yo'q. "Ey," desam quloq solmaydi. "Ey," qarasam Yulduz yo orqamda. Yulduz chiqib qoldi desam, chunki zo'rga to'xtatdim. "Voy," dedi. "Bilasizlar." Belal, belal.
Keyin amallab biraz qil yetib oldik va hali sintezatorimizni to'yga boryapmiz endi. U kech qolmiz, hamma kech qolgan-ku. To'yda endi o'zim to'yi. U ashulaym aytib turardi. Unda kirsak bugun qo'shni qishloqqa. Bir gün bir ağayınımız çakırıp kaldı, ortak görüşmesek bu miydi dedi. Bir anca o yıllar bulup gitti, görüşmek yalnız geldi. Ha bu da dedim, hayırda sanırsam Maksim Görke'de durum ben dedim. Bardım aldıya. Aldıya bardım, aldıya barsam ki yanında bir adam durdu. Şimdi sanatkarlar yine köpçülüğümden görüşemiz, lakin ismimiz de kalmıyordu kim lige? Ya hoşuna kadar hıcaletliği bulmasın dedim de. O bala etti ki ben tanıdayım mı? Ben şey adamda tanıdayım mı dedi. Dedim de karadım da. Yani yoksam bir ana men mali bo'lib ketib qolmasin. Tani o'tbotda ko'rishgandirmiz, o'tirgandirmiz dedim. Tanidim dedim. Ha o'shada mana shu dedi. Yo dedim. Ha bu katta o'qapti desam jin nima bo'lsa bu tog'am bo'ladi dedi. Opa meni bolaligimda ila jamoa qilib olgan o'ziga. O'sha necha 9 yosh bo'lsam kerak. Madaniyat saroylarida konsertlar bo'lardi. Opam qatnashib yurardi, lekin dadam ruxsat bermardi. Bir narsalar o'ylab, plan qilib borib kelardi opam. Keyin bir kuni onamga opam aytdi, anaqa konsert bor ekan, yana chaqirishgan. Ana qo'pol bo'lsa ham, endi ko'pchilik hammomga borilardi o'sha paytlarda. Endi hozir mustaqillik sharofati bilan ha, mana xonadonda bor bunaqa narsalar. Ayollar kuni, erkaklar kuni bo'lardi. Keyin Gulida dedi, hammomga borib kelaman deb onamga shunaqa dedi. Qahraton qish u paytlarda 1 metr, 1 metr qorlar, 10-15-20 gradus sovuq bo'lardi. Keyin ruxsat berishdi. Keyin opam meni olib ketdi. Olib ketib, men o'zim ham bilmayman o'sha hammomga deb o'ylayapman. Olib ketyapti, keyin o'sha madaniyat saroyiga borib, keyin opamni ko'pchilik u paytda ham Adushka deb chaqirardi. Nima deb? Adushka, Adushka devonaga ishtam degan qo'shiq bo'lardi. O'shani ko'p, o'shani ko'p aytardilar. Keyin olib borib, keyin meni bitta joyga qo'yib, xosin turib turishyapti, men hozir qo'shiq aytib tushaman deb, keyin o'sha qo'shiqni aytgan. Keyin aytgandan keyin aytib bo'ldi, keyin tez meni ana pastda podvalida o'sha suvlari bo'ladi. Ana qo'l yuvadigan suvlar. O'shanga olib tushib, muzdek suvda endi shapkalarimni olib, sochimni ho'lladi. Muzdek suvda. Hammomga tushgan deb. Muzdek suvda ho'llab, keyin yana shapkamni kiygizdi, keyin sochlarimni chiqarib qo'ydi. Keyin chiqqanimizda qorong'i tushib qolgan, konsertlar kech tugaydi. Keyin o'sha sovuqda keyin qo'limdan ushlab olib uyga o'sha avtobuslar ham to'xtagan, peshkom olib ketgan keyin uyga borgunimcha chochlarim qotib qolgan, o'zim qotib qolganman. Hamma joyimga suv anaqa qilib yuborgan topam, haliga o'xshasin deb. Keyin uyga olib kirganda keyin onam ham hayron, nima buni qanaqa kech qolib ketdinglar deb. Odam rosa ko'p ekan, nima o'sha odamni kutib qoldik. Ammo biz sochlarni kirgizib qo'ymaysam, ataylabda opam chiqarib qo'ygan, ho'llab bor boshim. Sochi mashinada qotib qolgan, mana bo'ldi. Mana qotib qolgan. Qor. O'ylamagan ekanman bu shimollab qoladi, bu narsa deb o'ylamagan ekanman deb shuna kirganman. Xursandman-da endi hozir bu buni cho'miltirib keldim-da men o'zim. U yoqda o'zim ashirlama aytib kelganman. Endi bu san'atga fidoyligimiz qarang demoqchida. Lekin nima deydi, qurol sifatida rasa mendan obam foydalangan o'shanda jamoa bo'lib ketganmiz ikkalamiz. Rahmat. Rahmatli Aziza Niyazmetovani ko'rmaganman. U ham meni ko'rmagan. Kimda to'yxonaga bordim. Aka Sayyoraxon Qoziyeva o'rtog'imiz. O'sha tashqarida o'tirgan ekan. Keyin men aytdimki, kim aytyapti qo'shiq dedim. Desam Aziza Niyazmetova dedi. Kim edi? Kim edi desam, mana shu choy haligi qo'shiq aytganda, ha deb o'tiribman, kutib o'tiribman, endi chiqadi debdi. Gaplashib o'tirsak, Azizaxon rahmatligi keldi-da, yonimizga kelib bunday qarab. Ey dedi. Tronningdan dedi menga. Dedim ekanlar. Nima deyapti Sayyora desam? Tronningdan. Salomin qani dedi dodan qo'yinglar. Hozir men bo'g'ib qo'yaman Sayyora. Desa tanimagan ekan. Meni Sayyoraning o'yinchisi deb o'ylagan ekan. Bugun Qashqadaryoga to'yga bordik-da. Suvla chaladigan asnovna salistim Farhod. Yo'q, ashula aytyapman, so'li yo'q, ashula. Bunda o'g'irlab qarasang, kalavatga joy qilingan. Kalavatni tepasi turibdi. Bittasi ushlab olgan. Mana shu o'ziga to'g'ritib bir nimalarni aytyapti. U aniq chalayotgani ham yo'q. Deb bolalar hammasi endi
etmesem bu muydu? Tuhtatsam işgal tutup olamı kitadı. Hali joyda aytib turibman. Ha, tsam, mana qovat. Shapa to'xtatdim u. Jonlikda xohlagan joyingizni to'xtata olasiz. Fonogrammada majbursiz u fonogrammani ketdan ketishga. Shapa to'xtatdim. Majo akam iltimosiga binoan dedim. To'y qizib turgan payt. Rayhon qo'shig'i dedim. Shunda chiqib, "Qushday jon, ketdi shular. Ani ketmas edim" degan joyi bor. Ikkinchi kuplet. Shunaqa desam, o'zi o'rtada o'ynayapti endi. Endi mash shulardan keyin o'tirib olsa kerak, sal tinchlansa kerak desam, tinchlanish yo'q. Bir payt ikkinchi marta aytdim. Shu akam iltimosiga binoan yana Rayxondim. Yana boshladik. Bitta o'zi o'ynayapti. Qolgani yonida o'ynayotganlar o'tirib olishdi. Uchinchi marta boshladim. Cho'nchagidan pul olib qistiradi. Ketmas edim. Ketmas edim. Ona, ketmas edim deb. Tushunmayapsiz? Pul qistirdi. Oxirgi puligacha qistirib bo'ldimi? Mundoq qaradim. Rahmat. Haliga urushaman, to'polon qilaman deyotgan ekan o'zi. Ham meni bittadan uraman deyotgan odam. Qucholib olib, rahmat, aka, rahmat deb chiqib ketdi. To'y tugadi. Ertalab endi oshini o'tkazishimiz kerak. Qashqadaryoda osh kech qachon bizani Toshkentga o'xshab 1 soat, 1.5 soatda tugamaydi. Shu 6 da boshlaysiz, 11.5, 12 da yetasiz. Nomi bitta minutga. Ha. Shu hali ashulani aytib turibmiz, boshladik soat 6. Kalavatdamiz yana. Aytib turibmiz, tepadan issiq uryapti. Mundoq ko'zimni ochdim, soatga qarasam, shu 9 bo'lib qolgan, shu past 9 ga yaqin. Quyosh yaxshida uryapti. Mundoq qaradim, ani ko'zimga ani odam boshqacha ko'rindi, kelyapti. Kechasi bilan ular endi qanday qilishgan, to'xtatishmagan bayram. Bir payt mundoq kelyapti. Qaysidir ashulani aytib, soya yemidi, qaysidir aytib turgan joyimda, shunday aytib turib, ketmas edim deb Rayhonni ikkinchi kupletiga o'ladim, shunday turgan joyida to'xtatdi. Rahmat, aka. Zo'rat, rahmat. U g'iroy bo'lgan, do'sti. Ha, rahmat, rahmat dedi, sog' bo'ling, yana kiyashlik o'tib ketdi. Hali bittasi anaqa vokzalga kelib olib, diqqat-diqqat, poyezd palon yo'ldan jo'naydi. Qaytar. Qaytaraman. Poyezdni Yonimda do'stim bor, tambir chaladigan Abdufattoh ko'pchilik taniydi bitta mo'ylovli yigit. U kitam Ahmedovgacha o'xshashlik tomonlari ko'p. Ashula aytib tursak, bir okaxon kelib, prosa tebranib eshitdilar, oshiya bo'ldilar. Yeb olib ham chiqib ketmay, pastga o'tirib oldilar to'rimizga. Shu tebranib mashina qilib o'tiribdilar. Mana endi haqiqiy bir shinavanda kelib qopti. Endi bilasiz-ku, san'atkorlar azgina eshitadigan odam topsa haliga jonini berib yuborishga tayyor. Endi kelmagan narsalar kelib yotibdi ovchilar. Yo'q, ovchilar chiqib yotibdi-da hali joyda. Aytib yotibman. Xullas obdon to'y oxirigacha eshitdilar haliga odam. To'y tugadi, hech kim qolmadi. Oxiri biz ham tugatdik. Shunda bo'lmasa bir 2 metr pastda o'tirgan odam keldilar-da. Rahmat O'ktamjon, rosa maza qildik. Desalar bo'ladi, nomi. Shunda Patoqga qaradim-da. Yo, mo'ylov uyini olasan, yo sasratdan haydalasan. Namanganga bir uzoq tog'ni bag'riga konsertga bir borib qoldik. Qayerga? Namanganning uzoq qishlog'iga. O'tirib olay. O'tirib oling. Ehtiyot bo'ling. Keyin o'yda svet muammo ekanda, u xalq konsertga kelsa bilar ekan. Bir baxilashga yonida benzin olib kelar ekan. Agar qo'shiq eshitgisi kelsa, xopizga berar ekan uni. Nima uchun? O'yda svet yo'q-ku, nimada aytiladi? Dvijokda aytilar ekanda. Keyin bir qarasam, aka dedi, repertuarda nechta shular bor dedi. 20 ta aytamiz dedim, 18 20 ta, shundan tugay desam, aka unga benzin yetmaydi. Unga benzin yetmaydi, unda xalqdan so'raysiz dedi. Nima xalq? Benzin so'rayman bu xalqdan desam, aka uda biladi bular dedi. Qo'shiq yoqsa dedi, baqalashgan o'shab chiqaveradi dedi. Aka quyadi ekanda. Oferin, zo'r ku bu. Zo'r ku. Jidagilini aytib 3-chi ashulaga o'tdim. Deyapti orqadan, u tugatdi deyapti. Endi fonogramma tugat. Bo'lmaydi-ku uni oxiriga tugatdi. Yetmaydi deyapti. Bitta qo'shiq oxiriga yetmaydi deyapti-da. Keyin de majburman endi. Shunday o'rtasidan qo'shiq to'xtatdi. Keyin bitta shuni qilib, "Aka, davom ettiravering, bor bizda." deyapti. Ke zo'r ku. Baqalashgani ko'tarib. Buni kino qilish kerak ekan. Bir akani
ayolları kola duyuyla bakalaşkada benzin içiyordu da. Kim doktorga telefon qilayotgan ekanlar. Doktor, doktor, labay. Ayolim kola deb turib, bakalashkadagi benzinni ichyapti. Nima qilay desa, ayolingiz nima qilyapti desa, hovlini u yoqdan bu yoqqa chopadi, bu yoqdan bu yoqqa chopadi. To'xtatib bo'lmayapti desa, xavotir olmang, yana 10 km chopsinlar, benzin tugab o'chadi deydi. Sevimli telekanalın sevimli muhlislari. Mana bugün sevimli boshlovchingiz va'da qilgan edik. Yaxshi bir jamoa bilan uchrashdik, eslashdik, hazillashdik, erkalashdik. Xullas, maza qildik. Biz yana sizga va'da berib qolamiz. Yana ko'rsatuvlarimizda bundan-da ajoyib jamoalar bilan birga-birga eslashamiz. Sizlarga rahmat, hammangizlar sog' omon bo'linglar. Sevimlida qolinglar. Xayr, sog' bo'linglar. Thank you.